Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'nin Dünya Uzbekleri teleloyihası yana efirde. Mehribon ve rahimli Allah namı bilen Bismillah deyip bugünkü dasturumuzu başlayımız. Assalamu alaikum. Demek bugün 21. dekabr 2019 yıl ana vatanımız Uzbekistan'da Şamba günü başlandı. Şamba kuningiz mübarek bulsun, aziz vatandaşlar. Demek biz bazı bir teknik halatlarını doğrulab aldık. Biz hazır, demek hamması cahide. İslatıb otaman, İsmat Xuşov bilen yüzmeyüz teledastorinin bugünkü sanı menin icat hanamdan emas, dünya uzbeklerinin Kanada'daki, Toronto şahridagi karargahıdan emas, belki Toronto şehrinin en merkezdeki bir güzel binanın 17. kavatıdan alıp buraya'mız. Orta tarafımızda Kanada'nın en güzel Osman Upar binaları. CN Tower dedi. O nima degani? O hafta hazır mening hamsuhbatim sizge ahbarat beradi. Umuman biz bugünkü dasturimizni demek icadi safar da, yani uyumuzdan emas, balki Kanada'nın Toronto şehridagi güzel bir guşalardan olib borishga karar kıldık. Demek bugün yakşamba, şamba günü, ertaga yakşamba günü, dam olish günü, bir o siyasattan çarçap, toliqib, endi hayot, turmuş tashvishlari, umr guzaronlik xorijda qanday? Ana shular haqida biroz suhbat qilamiz. Umuman bizga juda ko'p xatlar keladi. İsmat aka, Toronto shahrida bizni mashinangizda yurib yoki shahar aylanib efirga chiqing. Torontodagi o'zbekistonliklar bilan suhbat qiling degan juda ko'p iltimoslar, takliflar bo'ladi. Ana shularni hisobga olib biz bugungi shanba kungi dasturimizni, demak, ana shu mening bir ikkita hamrohlarim bilan birgalikda olib borishga qaror qildik. Bilaman, O'zbekistonda bugun bizni ko'rib turgan juda ko'p kishilarning ko'nglida Kanadaga bir bora bo'lsa ham kelish, mehmon bo'lish, Kanadani ko'rish ishtiyoqi juda ko'p kishilarning qalbida borligini men yaxshi bilaman. O'tgan dasturlarimizning birida Kanadaga qanaqa qilib borsak bo'ladi degan savollarni o'qib berib, buning hech iloji yo'q deb javob bergan edik. Bugun demak shanba kuni, hozir O'zbekistonda ertalab roppa-rosa soat 10 bo'ldi. Demak shanba kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Abdulla Oripov aytadi: "Yurtim, senga she'r bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor, o'z yurtin butun olam aro atamish tanho, ular she'ri uchdi ko'p yiroq qanotida, kumush diyori bir ulka bor dunyoda, biroq bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim" deb kuylaganida tamomila to'g'ri va haqli ma'noda u bu ajoyib satrlarni yaratgan edi. Biz yashab turgan Kanada haqida ham, Toronto haqida ham xuddi ana shunday she'r bitsak bemalol yarashadi. Chunki Torontoning ham hali sizga aytolmagan siru asrorlari, hali kuylanmagan dostonlari juda ko'p. Bugun biz Toronto haqida, torontolik o'zbeklar haqida hikoya qilishga qaror qildik. Eslatib o'taman, demak biz har oyda bir marotaba Torontodagi ba'zi bir o'zbek oilalari, do'stlarimiz bilan didorlashib bir piyola choy atrofida suhbatlashamiz. Bugun biz men teledasturlarimda juda ko'p tilga olgan taniqli o'zbek jurnalisti Baxtiyor Shohnazarovning yaqinginada Torontoning eng markazidagi 70 qavatli osmon upar yap yangi qurilgan uylardan sotib olgan xonadoniga bugun qulluq bo'lsinga
tashrif buyurdik. Ayni paytda eslatib o'taman, Baxtiyor Shohnazarovning bugun tavallud kuni. Biz bu yerda Kanadadagi o'zbeklar jamiyati raisi, bizning hamkasbimiz, taniqli o'zbek jurnalisti Faxriddin Xudoyqulov rahbarligida bir guruh vatandoshlar bir piyola choy atrofida Baxtiyor Shohnazarovning yangi xonadonini qutlash uchun uning uyiga tashrif buyurdik. Men hozir Baxtiyorjonni yonimga taklif qilaman va orqamizdagi suratlar, osmon o'par binolar va Siantaur haqida, umuman Baxtiyorning Kanadadagi baxtu iqboli haqida, Baxtiyorning Toronto shahridagi hayoti haqida bugun hikoya qilamiz. Keyin biz Faxriddin Xudoyqulov bilan suhbatlashamiz. Lekin aytishim kerak, yana bir tomoni bu Baxtiyor Shohnazarov, men teledasturlarimda O'zbekiston havo yo'llari haqida ko'rsatuvlar qilganda har safar eslatib o'tamanki, Baxtiyor Shohnazarov taniqli o'zbek jurnalisti Torontodagi xalqaro aeroportda ishlashini, uning o'g'li Bahodir ham uchuvchilik kasbini tanlaganini, bugun o'zbek farzandlari dunyodagi xalqaro aeroportlarni sekin asta qo'lga kiritib borayotganligi haqida juda ko'p hikoya qilganman. Ne vaqtki biz bugun Baxtiyor Shohnazarovning o'zidan ana shu yutuqlar haqida so'ramoqchimiz. Yana bir narsani aytishim kerak, Baxtiyor bugun sotib olgan mana shu 80-70 qavatli baland uyining 17-chi qavatidagi uning xonadonidamiz. Ne baxtki Baxtiyor Shohnazarov ataylab shunday uy sotib oldiki, mana bu yerda Torontodagi aeroport ko'zga tashlanadi, dengiz bo'yida. Baxtiyor mana shu uydan piyoda o'tib ishxonasiga, aeroportga boradi. Biz hali u yerda ham ko'rsatamiz. Men Baxtiyorjonni yonimga taklif qilaman. Demak, Baxtiyorni yonimga taklif qilaman. U kelib o'tirgunga qadar men o'tiring Baxtiyorjon. Men Baxtiyorga hamisha Abdulla Oripovning bir she'ri bilan murojaat qilaman. Telefon qilamiz, yo Baxtiyor telefon qiladi, yo men telefon qilsam, men shunday boshlayman. Baxtiyor har dilga oshno topilgay, g'ussali yurakka yuq, lekin hamdam do'stlar ishiga ham taqtuq yopilgay, g'ussali qalb uyon gar qo'ysa qadam, deb she'rni davom ettiramiz. Lekin boshlanishi Baxtiyor har dilga oshno topilgay, g'ussali yurakka yuq, lekin hamdam do'stlar ishiga ham taqtuq yopilgay, g'ussali qalb uyon gar qo'ysa qadam, deymiz. Biz bugun Baxtiyorning xonadoniga quvonch bilan, hayajon bilan, tabrik bilan keldik. G'am, g'ussa olib kelmadik. Baxtiyorjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz do'stlar? Birinchidan biz butun davradagi do'stlar nomidan sizni tabrikladik. Endi mana teleekran qarshisida butun dunyo o'zbeklari nomidan sizni muborakbod etaman, chunki har bir odam xorijdami, O'zbekistondami yangi xonadonga ko'chib o'tsa, bu albatta yaxshilik dan dalolat beradi va uni yaqin do'stlari muborakbod etadi. Biz sizni bugun mana shunday ajoyib bir xonadon bilan, yangi uy bilan tabriklaymiz. Demak, uy 17-chi qavatda. Endi marhamat, orqa tarafdagi panoramalarni aytib berishdan oldin siz bir og'iz o'zingiz, bir dunyo o'zbeklari bizni ko'rib turishdi, hozir prayamoy efirdamiz. Demak, sizni xonadoningizga biz xush kelibmiz. Endi siz marhamat, so'z sizga Baxtiyorjon. Yaxshimisiz azizlar? Demak ki, mana shanba kuni kirib keldi O'zbekistonga. Bizda bo'lsa mana juma oqshomi endi tugab, yangi kunga kirdik. Men bilasizlar, men Asakada tug'ilib o'sganman, sizlarga. Keyin Andijonga musiqa maktabiga berishgan, o'sha yerga qatnab o'qirdim. Shu Asakadan Andijonga qarab yo'l ketayotganda shu o'ng tomonda adirlar bor, baland adirlar bor. Ana shu adirning tepasida teleminora o'rnatilgan. Xuddi Toshkentdagi eski teleminoraga o'xshagan, juda baland. Ya'ni eng adirning baland joyini topib o'rnatishgan. O'shga ham ko'rsa bo'lardi, o'sha teleminora bilan shu Qo'qonlargacha o'sha bilan ko'rishardi. Shunga rosa havas qilardim shu teleminoraga. O'zi yoshlikdan shu televizorga havas uyg'ongandim. Keyin gapingizni bo'laman. Keyin shu bolalikda o'sha qirda ko'rgan teleminoraning orzu havaslari
sizni jurnalistikaga va alal oqibat O'zbekiston televideniyasidagi burch va huquq teledasturlarini muallifi sifatida ham bugun sizni butun O'zbekiston o'sha paytlarda biladi. Shu bilan demak aytsak bo'ladimi? Siz demak yana shu qiziqishimni bir natijasi olarak Turkiyada o'qishda bo'ldim 92 yildan 96 yilgacha. Ana shu paytda Turkiyada xususiy televideniyalar juda gurkirab rivojlanayotgan payt edi. Ana shu televideniyaga qiziqishim bo'lganligi uchun men kuzatib borgan mana shu xususiy telekanallar ko'rardik. Bu yerda shunaqangi jurnalistlar bo'lardi, shunaqangi o'ziga ishongan, ham har tomonlama yetuk bilimlarga ega, ayniqsa huquqiy bilimlarga ega, chunki huquqni bilmasdan turib dadil bir narsani ko'tarib chiqish yoki birorta soha bo'yicha yoki birorta boshliq haqida tanqidiy fikr aytish juda qiyin. Chunki oqibati bor buni, huquqiy oqibati kelib chiqadi. Shuning uchun ular o'zlariga qanchalik shu o'z ustida izlanib, shu qanchalik o'sha berayotgan materialini har tomonlama asoslab berishlari menda juda ham chuqur taassurot qoldirib, men o'sha paytlarda xayolimga tugib qo'ydim. Ha, shu narsalar biz ham O'zbekiston yangi mustaqil bo'ldik, erkin bo'ldik, bizga ham shunaqa narsalar kerak bo'ladi baribir deb. Shu narsalarni o'rganib o'zimga ko'nglimga tugib qo'ydim-da. Shun bilan borib shu narsalarni o'rganib, mana keyinchalik huquq va burch ko'rsatuviga kirib, o'sha yerda bosib muallif va boshlovchi qilib ishlagan paytlarda ham men ana shu Turkiya jurnalistlaridan o'rgangan va bolaligimda ko'rgan va ana shu keyin qo'llaganman. Lekin mana qarangki, o'sha paytlarda yoshligimda 1976-yilda mana Montrealda, Kanada Montreal shahrida Olimpiada o'yinlari o'tkazilgan, yozgi Olimpiada. Mana orqamizda ko'rib turgan mana bu CN Tower deyiladi, CN minorasi deyiladi. Mana shu teleminora ana shu Olimpiadaga atab qurilgan. Baxtiyorjon, biz siz juda bir zukko tushunadigan yigitsiz, chunki men sizga bugungi davrada ham sizga Faxriddin Xudoyqulovga juda ko'p muxlislarimiz savollar borligini aytdim. Siz haqingizda Faxriddin Xudoyqulov haqida, ularning hayoti haqida hikoya qiling deb aytishganlarini aytganim uchun ham siz bolaligingizdan va Andijonni asakasidan boshladingiz. Rahmat sizga. Umuman bugungi dasturimizda siz haqingizda, faoliyatingiz, qanday qilib Kanadaga kelib qolganingiz va bugun Kanadadagi hayotingiz haqida hikoya qilamiz. Eslatib o'taman aziz do'stlar, men teledasturlarimda 5-6 marotaba mana bu kitob haqida hikoya qilganman. Baxtiyor Shohnazarovning bu yerda chet elda yashash Amerika degan kitobi ikkinchi nashri Turkiyada nima nashrdan chiqqan haqida va bu kitob bugun Kanada va Amerikadagi o'zbeklar uchun juda muhim qo'llanma va juda katta shov-shuvlarga sabab bo'layotgan haqida men 5-6 marotaba eshitirishlarda hikoya qilganman. Bugun bu kitob haqida gaplashamiz va Baxtiyor Shohnazarovning Kanadadagi hayoti haqida gaplashamiz. Baxtiyorjon, endi mana shu CN Tower haqida bir o'quvchilarimizga tushuntirish bering. Siz shunday ajoyib joydan uyobsiz atay. Ham teleminora ko'rinib turadi, ham mana pastda dengiz bo'yida sizni aeroportingiz ko'rinib turadi. Marhamat. Endi men aytgandim ki, har qanday televideniyaga bo'lgan qiziqishimiz bo'lganligi uchun mana Kanadaga kelganda ham baribir shu CN Tower haqida bilardim. Balandligi 575 metr bo'lib, o'sha bir paytlar dunyodagi eng baland bino hisoblangan shu teleminora. Demak, eslatib o'taman aziz do'stlar, bizni orqamizda Toronto shahrining markazidagi Baxtiyor Shohnazarov yaqinda sotib olgan yangi xonadondamiz. Orqa tarafdagi mana bu teleminora 75 metr balandlikda ekan. Toshkentdagi teleminorani 300 nechimi bilmasdim. 375. Bu 575 metr balandlikdagi teleminorani ko'rinib turgan xonadonidan biz nima olib boryapmiz. Marhamat, davom eting. Kim men ya'ni yoshligimizda agar bilsangiz, qizil tanlilar, hindular haqida kinolar bo'lardi. Ontario bo'yidagi sarguzashtlar degan. O'zidan o'xshab ketasiz. O'sha. Endi kelib chiqishimiz bir xil aslida olib qarasak, endi bu boshqa mavzuyu. Lekin shu Ontario ko'li haqidagi hindu qabilalari, qizil tanlilar qabilalari shu yerlarda yashab yurib, sarguzashtlarni ko'rganmiz, hammamiz qiziqib ko'rardik. Lekin yetti uxlab shu bir paytlar bor va shu ko'lni bo'yida yashaymiz deb tushimizga ham kirmagan ekan. Mana taqdir nasib ekan, mana keldik. Kanadalik bo'ldik, mana shu yerlarda yashab nonimizni topib rizqimizni tebrib yuribmiz. Lekin baribir mana shu CN Towerga baribir menda yana bir muhabbat bor-da baribir. Shuning uchun mana shu
o'zimga sotib olish uchun uyqudir aytganda ham birinchi navbatda shu ishchi joy mana aeroport yaqin bo'lishini xohladim. Mana shu siz uchun de o'ngtarafizda 5 daqiqada 5 daqiqa ham yurilmaydi. 3-4 daqiqada boriladigan piyoda yurib boraman. Uni orqasida mana qorayib turgan joylar bu ko'l aslida. Antalya ko'lining suvlari. Mana orqamizdagi bo'lsa teleminora. Buni qarangki, mana shu hozir teleminora orqamizda bir 50 qavatli yangi bino tushyapti. Hali qurib bitkazilgan yo'q. Keyin mana bu yerda ham bir 32 qavatli, 36 qavatli bino bor. Ana shu ikkala binoni orasida ozgina joy qolib, ana shu oraligidan teleminora ko'rinib turibdi va uni faqat meni xonadonimdan ko'rish mumkin. Yon tarafdagi qo'shnilarim ko'ra olmaydi. Shunchalik omad ekan. Omad va ataylab jurnalistasiz. Baxtiyorjon, demak, teleminorani restoranlari bor deyishadi. Lift bilan chiqadimi? Odamlar bilet olib kirib, har kuni bu yerda odamlar bor. Shu haqida tamantaga kelgan turistlar, sayyohlar, chet elliklar bu yerga kelmasdan ketmaydi. Bu yerda ana shu tez yuradigan lift bor. Tashqaridan bunday qarasangiz, bunday ko'rinib ham turadi. Umrlab chiqib ketadi. Shu ulatib ochib qo'yadi. Ana shu tepasida haligi o'sha mundoq tovoqlar turibdi, o'sha tovoq tagi oynadan qilingan. Onda oynanın üstü yürüp kürsüz buradı pastı. Aziz dostlar, her bir şehirde, her bir memlekette özünü bir brendi, özünü bir nüması buladı. Mesela deyelik Niagara Falls degen joyga borsak, şalolasiga borsak, adamlar uşa şalolani tomosha qilmay qaytmaydi. Torontoga kelgan adamlar birinchi o'rinda ana shu teleminoraga kirib, biletlar sotiladi, lift tepaga olib chiqib qo'yadi, axronalar bor, masalan, qurollaringiz bormi yo'qmi mina iskatilidan o'tib haligi politsiya turadi tekshiruvlar juda qattiq chunki bu teleminoraga terrorchilar haligi qilishi mumkin o'sha narsalardan o'tib tepaga chiqib restoranlarda odamlar o'tirib mehmon bo'lib shu teleminoraga chiqsa Torontoga bordim deb maqtanishi mumkin umuman mana shunaqa bir ajoyib joy Baxtiyorjon shu narsani aytib ketmoqchiman bu siz aytdingiz tekshiruvdan o'tdingizlar to'g'ri haligi aeroportga kirgandek chunki bu ham strategik obyekt hisoblanadi lekin hech sizdan hech qanday pasport so'ramaydi hech qanday hujjat so'ramaydi va bilaman o'sha Toshkentda teleminora yangi ochilganda o'sha biz ham borib chiqamiz desak pasportlar so'rashgan pasportlar bilan chiqqanmizki haligi restoranda o'tirib ham jildirishmagan o'rnimizdan turamiz turmay o'tirib mumkinmi deb Onaqa bo'lmaydi, erkin bo'lish kerak. Demak, mana Kanadani bu yaxshi detallarni topdingiz. Tekshiriladi, mina iskatel butun terrorchilarni tekshiruvchi harbiylar bor, lekin dokument so'ralmaydi. Odamni o'zini tekshirib o'tkazib yuborishadi. Xo'p, demak, endi bu teleminora haqida edi aziz do'stlar. Siz hozir nimani yozing menga? Nima savollar Baxtiyor Shohnazarovga bermoqchisiz? Biz ungacha Baxtiyorjon Mana aeroport haqida endi gaplashamiz. Eslaringizda bo'lsa, men bir necha marotaba Baxtiyor Shohnazarov aeroportda ishlashini, O'zbekiston havo yo'llaridagi bir tinga qimmat odamlarga ko'rsatilayotgan haligi servis deydi ingliz tilida. Xizmat bir tinga qimmat ekanligini men bugun aytaman, siz ham shu narsaga inon keltirasiz. Ana shunday paytda O'zbekiston havo yo'llaridagi biletlarni qimmatligini ularni internetdan olish imkoni yo'qligini, hamma narsa poraga borib taqalishini aytib, juda ko'p marotaba Baxtiyor Shohnazarovni eslaganman va sizga aytganman, aeroportda ishlaydi. Endi Baxtiyorjon, aeroportdagi ish haqida, xalqaro aeroportdagi ishingiz haqida va sizni ishxonangiz Torontodagi kattakon xalqaro aeroport emas, u kichikroq ikkinchi mana bu dengiz orqali uchib yerga qo'nadigan orol orqali. Bu aeroportingiz haqida biroz tushuncha bersangiz Va aeroportda siz nima ish qilasiz, marhamat? Endi Torontoda ikkita aeroport bor. Birinchisi Pearson degan aeroport, u eng katta xalqaro aeroport. Yerga dunyoning hamma joylaridan uchoqlar kelib qo'nadi. Biziki bo'lsa, u men aytgan u katta aeroport shahar markazidan 25 km uzoqlikda. Bu bo'lsa, men ishlaydigan aeroport shundoq shaharni biqinida joylashgan. Mana shu CN Tower'ga 1 km masofada olasadigi. Bu yer mintaqaviy avia kompaniya hisoblanadi. Men ishlaydigan avia kompaniya Porter Airlines deyiladi. Biz Amerikani hozir paytda 5 ta shahriga uchamiz. New York,
Washington, Boston, Chicago va Myrtle Beach degan joylarga uchamiz. Va Kanadani. Va Kanadani mana shu mintaqaviy, bu yog'i Atlantika okeanidagi orol bor, St. John's, Newfoundland, ya'ni topilgan yer degan provinsiyalar o'sha yerga uchamiz. Bu g'arbda bo'lsa, Zander Bay degan joy bor. Bu yerga ham deyarli 2 soatda uchiladi. Ana shu joylarga uchamiz. Biz hammasi bo'lib hozirgi paytda 21 ta shaharga uchamiz biz hozir. Ya ben sizni nimangiz bilan birga bir Faxriddin Xudoyev qolib siz bilan uchalamiz New Yorkga uchgan edik sizlar bo'lsa shu sizni aeroportingizdan. Shunda bir narsaga hayron qolaman. Samolyot shunday yurib ko'tarilgandan dengizdagi orolni ustidan uchib ketadi va orolga qo'nib salgina yurib to'xtaydi-da. Men hamisha o'ylayman, qanday qilib suvga tushib ketmaydi deb qo'rqaman-da. Bu mana shu aeroportimiz orolda joylashgan. Oldin vapur bilan o'tilardi, parom bilan o'tilardi. Shu orada 120 metr suv bor. Ana shu suvdan paromda o'tilardi. Har 15 daqiqada bir paromlar qatnardi. Endi bu har qalay edi, yo'lovchilarga ham noqulaylik tug'dirardi. Chunki kech qolayotganlar, "Oh" dedi degan bilan hali bar keyin paromni kutishga majbur. Keyin men ishga kirgan 2015 yili qarangki, men ishga kirgandan keyin 15 kun o'tib tunnel ochildi. Antariya ko'lidan tunnel qurildi. Qanday qurgan bu tunnelni hayron qolasiz? 270 metr uzunligi, shu tunnel ortidan yurib o'tasiz. Suvni tagidan o'tib ketasiz. Suvni tagidan 30 metr tagidan o'tasiz. Shu ko'lni tagidan o'tasiz. Shundan keyin oroldagi aeroportga chiqasiz. Endi orol bo'lganligi uchun, kichkina orolligi uchun bu uchoqni uchadigan yo'lagi ham qisqa. 1 kilometrga ham yetmaydi. Shuning uchun bu yerda faqat bitta shu biz 74 kishi oladigan ikkita parrakli uchoqlarimiz bor. Ana shu uchoqlarimiz uchishga ruxsat berilgan xolos. Texnika xavfsizligi degan narsa bor. Buni ham hali federal miqyosda aviatsiya bu o'z bilasiz. O'shlar tomonidan faqat shunday uchoqlar uchishga ruxsat berishdi xolos. Bizning kompaniya hali 100 kishilik yangi zamonaviy tez uchar jet uchoqlari mana shu Kanadaning o'zida chiqdi. Shu yerda o'zi ixtiro qilib, shu yerda ishlab chiqarishga kirishildi. Ana shularni biz mana shu havo yo'llarimiz sotib olish uchun juda ko'p harakat qildi, buyurtmalar berib qo'ydi. Lekin afsuski, buning uchun ayrim ishlar qilish kerak edi. Mana shu aeroportni havo yo'li, mana shu yo'lagi uzaytirilishi kerak edi. Bir tomonga 170 metr, ikkinchi tomonga 100 metr, 170 metr. Chunki uchoq katta uchoq ham tez keladi. Uning uchun shu texnika xavfsizlik talabiga javob berish uchun uzaytirish kerak edi. Buning uchun mana shu suv to'ldirilib, qo'shimcha ravishda uzaytirish ko'zda tutilgan edi. Lekin afsuski, bu yerda yashaydigan ayrim mahalladagi odamlar bu shovqin ko'payib ketadi dedi. Ba'zilariga tabiatni himoya qiluvchilar bu tabiatga zarar beradi dedi. Shu bilan umuman hukumat o'zgarib qoldi. Konservativ hukumat o'rniga liberallar kelib qoldi. Liberallar bu endi masalani keyinga qoldirdi. Keyinga qoldirishib shu bilan qolib ketdi hozircha. Aziz do'stlar, demak eslatib o'taman, biz Kanadaning Toronto shahridan taniqli o'zbek jurnalisti Baxtiyor Shohnazarovning markazdagi yangi xonadonidan olib boryapmiz bu dasturni. Baxtiyorjon o'zi ishlayotgan Toshkent Toronto aeroporti haqida hikoya qilyapti. Demak, hozir men Baxtiyorni so'zlaridan siz angladingizmi yo'qmi? Baxtiyor aytayaptiki, orolni ko'lli tagidan metro, bir nimaning bir burchagidan tunnel, ikkinchi burchagiga odamlarni tunnel orqali olib o'tadi. Tasavvur qilyapsizmi? Ko'lli tagida tunnel qurilgan. Ko'lli tagida. Bu mutlaqo xayolga sig'dirib bo'lmaydi. Masalan, yerda ustida xo'p qilish mumkindir, lekin keyin suv qo'yish mumkindir. Lekin tayyor oqib turgan suvga to'la ko'lli tagidan tunnel qilib foydalanishga topshirish bu endi juda dahshatli darajada aql zakovat talab qiladi. Endi ismadagi shuni aytish kerakki, bu ko'prik qurish ana shu tunnel qurishdan kamida 10 barobar arzonga tushardi. Ham qisqa edi masofa. Lekin mana shu aynan shu bu ana shu atrof muhitga zarar beradi, ko'rinishni buzadi ko'prik degan narsalar bilan ruxsat berilmagan ko'prik qurishga, lekin uni o'rniga ana shu qimmat narsa bo'lsa ham tunnel qurildi. Aziz do'stlar, endi men Baxtiyorjondan o'g'li Bahodir haqida so'ramoqchiman, chunki bugun xorijda hamma kasb egalari bor.
masalan Nyu-Yorkda bir o'zbek yoshgina chiroyli o'zbek qizini politsiya xodimi bo'lib ishlayotgani Nyu-York politsiyasida, uni ota-onalari Buxorodan kelib akademiyada qiz o'qishni bitirgan joyda suratga tushib videolar berishganini, intervyular berishganini ko'rdik, lekin keyinchalik bu qiz o'g'irlik bilan qo'lga tushganini xabar topdik va u hozir politsiyada ishlayaptimi yo'q, men bilmadim. Xuddi shunga o'xshab o'zbekistonlik juda ko'p bu dunyodagi o'zbeklarning farzandlari uchuvchilik kasbini ham egallashgan, biz ularni bilmaymiz. Mana men bittasini anchadan buyon gapiraman, Baxtiyor Shohnazarovning o'g'li Bahodirjon Torontodan nima lotchik, ya'ni uchuvchilik qiladi. Shu haqda biroz gapirib bersang. Ismadagi men o'zim yoshligimdan uchuvchilikka qiziqardim. O'zingiz qiziqqanmisiz? Mana Ravshanbek degan akam bor. Akam juda qiziqqan. Ana shu o'qishni bitirganda 70-yilda ana shu Ukrainaga borib, ana shu aviatsiya instituti bo'lardi. Shunga borib o'qiyman desa, rahmatli onam ruxsat bermagan. Sen osmonda uchib yursang, biz qanday uyda o'tiramiz deb ruxsat bermagan. Shu arman bo'lib qolgan akamga. Keyin menda ham qiziqish bor edi. Shuning uchun endi shu qiziqish meni mana aeroportga ishga olib keldi. Shuning uchun o'g'lim ham shu maktabni bitirayotganda bu yerda qaysi o'qishga kirsamkin deb tanlab turganda uchuvchilikka kirib qo'ya qol dedim. Kelajakda juda ko'p ish imkoni har qayerda bor. Dunyo qayerga borsang ish imkoni bor dedim. Chunki hozir ham mana Amerikaning o'zida necha mingta uchuvchiga ehtiyoj bor. Uchuvchi yetishmaydi. Hozir ham mana shu yana 10 yil ichida dunyoda bir 80 mingta qo'shimcha uchuvchiga ehtiyoj bo'lishi, ya'ni kam bo'ladi. Yetkizib bera olmayapti hozir. Chunki yoshi o'tganlar nafaqaga chiqib ketadi, bu yoqdan yetkizib bera olmayapti. Demak, hamma joyda ish bo'ladi uchuvchilar. Kir dedim, men Turin kollejda o'qib, bitirib keyin mana o'zimiz aeroportda porterda dispetcher bo'lib ishladim. Dispetcher degan bu juda ham qiyin ish, mas'uliyatli ish. Ana shu joyda ham tajriba oshirdi. Keyin mana hozir yarim yil bo'ldi. Mana shu shimolda bir yoshlik shimoldagi kichkina-kichkina shaharlarga ana shu tez yordam ko'rsatadigan aviatsiya xizmati bor. Ana shu aviakompaniyaga ishga kirgan. Hozir ana shu joyda vaqt o'tishida ishlashadi. 2 hafta ishlab, 2 hafta dam oladigan. Ana shu joyda shu tez yordam uchoqlarini boshqarib yuribdi hozir. Qoyil. Qarang, aziz do'stlar, demak, mana Baxtiyorjonning o'g'li Bahodirjon uchuvchilik qilyapti. Erta bir kun xalqaro havo yo'llarida ham uchib, komandirlik qilishlariga ham men ishonaman, oldin ham aytdim. Hozir komandir bo'lishiga sal qoldi deb aytgan edim, nasib bo'lsa. Yo'q, hozir mana shunaqa, chunki kattaroq havo kemalariga o'tish uchun 1000 soat uchgan bo'lishi kerak. Hozir ana shu soatlarni qilyapti. Demak, 1 yil ichida u soatlarni ham qilib bo'lgandan keyin mana balki o'zimizga qaytib kelar, mana shu Torontoga qaytib kelar. Shuna qilib keyin u yoqqa katta-katta aerobuslar, hali Dreamlinerlar ham o'tib ketadi bu tomonga. O'g'lingiz ajoyib yigit. Demak, aziz do'stlar, biz mana siz bizga yozing savollarni, hozir men o'rnimdan turib savollarni o'qiyman. Yana nimalar sizni qiziqtiradi? Mana Baxtiyor Shohnazarov. Endi Baxtiyorjon, mana bu kitob haqida gaplashsak. Demak, men o'quvchilarimizga bu kitobni juda ko'p marotaba aytganman, ba'zi joylarini o'qib berganman, juda ko'p marotaba murojaat qilganmiz. Bu kitobingizni dunyoga kelishi va qanday qilib siz kutilmaganda mana shu bir yaxshi mavzu, chet elda yashash, ya'ni Amerikaga yoki Kanadaga kelganlarga bu yaxshi qo'llanma. Masalan, biz kelganda hech kim bizga qo'llanma topirmagan, biz masalan juda ko'p xatolarga yo'l qo'yganmiz haligi immigrant sifatida. Bu kitobni o'qib endi odamlar xatolarsiz yashashga harakat qiladi. Holbuki xatosiz umrning o'tgani xato deb Mirzo Kenjaboyev she'r yozgan bo'lsa ham, lekin baribir biz mana shunga o'xshagan kitoblarga juda ehtiyoj sezamiz. Mana shu kitob haqida, bu kitobni bugungi parvozi haqida o'zingizni ko'nglingiz to'ldimi shu kitobdan? Yana qanday armonlar qoldi, shular haqida ham biroz suhbatlashsak. Aziz do'stlar, sizlar menga aytinglar, qancha vaqt bo'ldi? Yarim soatdan oshmasi kerak. Agar yarim soatga borgan bo'lsa, biz dasturimizni tugatib, hali yana biz boshqa do'stlar bilan suhbatlashamiz, ikkinchi dasturni haliga qilamiz. Bu yarim soatda tugashi kerak. Shuni bizga aytib turinglar, marhamat. Demak, bu albatta bu kitobdan mening ko'nglim to'ldi.
Bu kitabını albatta kollama sıfatı yazdım. Çünkü ben özüm Amerika kampanyası gelmişti ama ben hava yollarda işleşimden taşıdım. Ben asosiy işim tılmaçlı yapıyordum. Telefon arkayla tılmaçlı kullanıyorum. Ana şu tılmaçlı işim cerrahında ve Amerika'daki cüde cüde köp vatandaşlarımız, yurttaşlarımız oddi oddi masalalarını umuman bilmezliği, ana şu bilmezliği akıbatı da kançalık, kokalık, kıynalık, sürdürerli bürgenlerinin güvahı oldu. Şimdi ben özüm işimi kılamam, fakat ne değilse o işini ögür veremem, İngilizce ögür veremem, Özbekçe ögür veremem, şu ben işim. Ben maslahat veriyorum bir mahsus ki. O işinde cüde açın gelme şu vatandaşlarımız ahvalıya. Çünkü köpçülük green card'dan ki, yutup alıp, haya haya kılıp vize çıkana kim ki var olur. Bunun tayyagarlığı yok. Mesela Amerika'ya gelirken de hiç olmazsa tarihini bilip koy, az yine iklimini bilip koy, havas, kanaka, qayerga borsang, qanday yashaysan, oddiy-oddiy narsalar bilib qo'y, nimadan boshlash kerak, tartiblari qanaqa ekan. Chunki sen butunlay dunyoni narigi tomoniga kelyapsan. Narigi tomonda umuman boshqacha hayot. Tartiblar ham boshqacha. O'zbekistondagi hayot bilan umuman solishtirib bo'lmaydi. Bilmadim, ba'zilar bu joylarni solishtirishi mumkin, lekin menimcha umuman solishtirib bo'lmaydigan davlat. Shuning uchun juda ham ko'p qoqilganlarni ko'rib men ana şu Amerika'ya kelguncha nima qilish kerak, yo'lga chiqqanda nima qilish kerak, bu yerga kelgandan keyin nima qilish kerak, qaysi qadaming qanday bosishing kerak, hammasi bir-bir qadam bosib ko'rgi hassa sifatida yozganman bu kitobni. Bu kitobni bitta o'qib chiqqan, tushungan odam hech qayerda qoqilmaydi. Agar kallasi joyida umuman normal darajadagi odam bo'lsa, bu ko'rgi hassa sifatida yozilgan. Bu lekin haligacha men ishimni davom ettiryapman. Haligacha shu kitobda yozilgan oddiy narsalarni bilmaydigan odamlar ko'pligidan qiynalib yurganlarni ko'rib men achinyapman. Nima uchun shu kitobni topib o'qishmaydi, qiziqishmaydi deb ham o'ylab qolaman ba'zida. Yaxshi, demak aziz do'stlar, Kanada, Amerikada yashovchi vatandoshlar uchun, demak Baxtiyor Shohnazarovning mana bu chet elda yashash qonun qoidalari haqida, hayotda uchrayotgan turli xil voqea va hodisalar haqida juda yaxshi yozilgan, juda shirin tilda yozilgan adabiy emas, samimiylik bilan yozilgan yaxshi bir kitob haqida suhbat qildik. Demak, men Baxtiyorjon suhbatimizni yakunida, hali ko'p suhbat qilamiz, O'zbekiston havo yo'llaridagi holatlar bugunga qadar o'zbekistonliklarni qanoatlantirmayapti. Siz dunyoning eng rivojlangan aeroportlarida, Torontodagi o'sha markaziy xalqaro aeroportda ham ishlaganingizni bilaman. Bugun mana bu aeroportda siz shu o'zingizni fikringiz, shu O'zbekiston, kechirasiz, hozirgi siz ishlayotgan aeroportlar hammasi shaxsiy, ha? Hammasi shaxsiy. Demak, O'zbekiston havo yo'llarining faoliyatini va odamlarini qanday qilib rozi qilsak bo'ladi? Bir og'iz gap bilan shu bir fikringizni ayting. Bir og'iz gap aytsam, men masalan 92-yili Turkiyaga borganimda, Turkiyada faqat Turk havo yo'llari bor edi. Davlat aviakompaniyasi edi. Hech qanaqa xususiy aviakompaniya yo'q edi. Ana shu davlat aviakompaniyasi Turk havo yo'llari qarzga botib yorardi. Har yili byudjetdan uni qarzlari to'lanib borardi. Endi men o'qishni bitirib keldim, mana shu 2000 yillarda boshlarda oxiri xususiy aviakompaniyalarga ruxsat berildi. 2000-yilgacha Turk havo yo'llari bo'lganida faqat 4 aeroport bor edi xolos Istanbulda reyslar qatnaydigan. Istanbul, Anqara, Izmir, Adana va Antalya bor ekan, mana 5 aeroport bor edi. Undan keyin xususiy havo yo'llariga ruxsat berib yuborganida shunaqangi xususiy xizmat ko'payib ketdi. Odamlar hamma joyga avtobus yurishardi. Endi ana shu avtobusni bilet puliga uchoq bilan boradigan imkonga saqlab qo'yishdi. Shunchalik rivojlanib ketdi. Turk havo yo'llari ham ularga qo'shilib, raqobatga kirish uchun, raqobatbardosh bo'lish uchun harakat qilib, ular ham mana kengayib, hozir dunyodagi taniqli, sanoqli aviakompaniyalar ichiga kirib qoldi. Undan tashqari hozir mana shu Turkiyaning ichida aeroport qolmagan, umuman Istanbul yoki Anqara bilan bog'lanmagan shahar, il qolmadi, ularda viloyat deyiladi. Umuman viloyat qolmadi. Hozir chamamda 75-tami, 81-tami, 81-ta viloyati bor. Deyarli hammasini aeroporti bor. Hammasi bor, ishonasizmi? 5 aeroport 20 yil oldin bor edi. Hozir bo'lsa
80 tadan ortiq aeroport bor. Tushunasizmi qanchaligi bor zot. Endi biz o'zbek xoyirlari kelganda nima uchun biletlar qimmat, nima uchun bo'lyapti? Oddiy narsani aytib qo'ya qolayman men sizga, to'g'risini aytib qo'ya. 90-yillarda O'zbekiston xoyirlari tashkil qilingandan keyin chet eldan uchoqlar sotib olinishni boshlandi. Ana shu uchoqlarni sotib olayotgan paytda hammasini juda qimmat narxlarda sotib olingan. Nima uchun qimmat narxlarda sotib olinganini o'zimiz bilamiz. Hamma bilsa kerak. Buni hamma biladi. Endi ana shunday qimmat hatto bir eshitgandim 90-yillarda o'rtalarida Ukraina prezidenti Kuchma Toshkentga kelganida Boeinglar aeroportda turgan ekan ko'rib, "O, sizlar ham Boeing oldinglarmi? Nech pulni oldinglar?" desa, "Palon puldan" desa, "Ey, biz bunaqa u pulga ikkitasini olganmiz" degan ekan. Ana o'shundan bir xulosa chiqarib yuboraman. Endi katta pul ishlar. Qanchalik hozir ana shu uchoqlar uchib yuribdi haligacha. Keyin foydasi yo'q uchoqlar olinyapti. Nima uchun olinyapti? Chunki bilasizlar, u yerdan kimlardir foydasi bor. Shaxsiy qo'llarga berish kerak xullas. Xullas ana shu uchun men haligi biletni arzonlatsin degan bilan bilet arzonlamaydi. Chunki o'zi tannarxi baladi. Undan tushirib bo'lmaydi. Bundan tashqari davlatlar haqida ming marta gapirdik, tupurib qo'yishgan davlatlar. O'zbekiston havo yo'llari davlat tiliga tupurib qo'ygan tashkilot. Men o'tganda Toshkentdan Londonga uchdim, O'zbekiston havo yo'llarida. Endi bechora haligi styuardessalar kelib, o'ris hammasi o'rischa gapiryapti. Men o'zbekcha gapirsam, yana o'rischa gapiradim. Ataylab boshda o'zimni o'rischa bilmaydigan qilib ko'rsatdim. Nima qilishim bilmadi, bu yoqqa tashlaydi. Nima qilishim bilmayapti. Oxiri rahmim kelib kena, bo'pti deb o'rishga o'tdim. Endi bizi o'zbek bo'lib turib, vatanimiz mustaqil degan bilan, tilimizni mustaqil qilmasak, bu juda achinarli narsa. Demak, aziz do'stlar, yarim soat atrofida bo'ldi, biz bu suhbatni tugatamiz. Ikkinchi suhbatni biroz 20 minut dam olgandan keyin biz yana efirga chiqamiz. Unga mana shu hozir bizni Baxtiyor bilan bo'lgan suhbatimizga ko'plab savollar kelganini bilaman. Shu savollarga javob berib, keyin biz boshqa do'stlarimiz bilan suhbat qilamiz. Demak, hozircha mayli o'chirmay turing. Biz atrofni ko'rsatamiz o'quvchilarimizga. Demak, aziz do'stlar, men Baxtiyorjon sizni bugun tavallud kuningizam ayni paytda. Biz bugun mana do'stlar nomidan sizni tabrikladik. Endi men dunyo o'zbeklarining o'quvchilari nomidan, muxlislarimiz nomidan sizni chin yurakdan tabriklayman. Mana shunday yosh, navqiron bo'lib yuring hamisha. Sizdan yangi asarlar kutib qoladi muxlislar va sizni ishlaringizga omad tilayman. Demak, bugungi bir narsa deb qo'ymoqchi. Mana shu kitobni O'zbekistonda bostirishga harakat qilaman.